Suhbatimiz o'z nihoyasiga yetar ekan, suhbatdoshimiz Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf o'z tilak va duolarini aytib qoldilar. Parvardigori olam bo'lib o'tgan voqealarni bir adashuvlik, vaqtinchalik bir narsa bo'lgan bo'lishini nasib qilsin-da, bundan keyin el-yurtni tinch omon bo'lishini, xalqimizni sog'-salomat bo'lishini, farovon turmush kechirishini, bir-biri bilan ahl-inoq bo'lishini, o'zining dinini ixlos bilan o'rganib, unga amal qilib, ibodatda, odob-axloqda, iymon-e'tiqodda sobit qadam bo'lib borishini nasib etsin. Parvardigora, boshimizdagi musibatlarni o'zing tezroq ko'targin, tezroq yaxshilik bir holatlarga o'tib, farovon turmush kechirib, bu dunyoyu oxiratni saodatiga erishishimizni o'zing ta'minlagin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh va oxiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.